Mamlakatimizning bir guruh faxriylari Nuroniy jamg'armasining mehnat faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlandilar. Taqdirlash marosimidan muxbirimiz xabar qiladi. Ko'p yillik mashaqqatli mehnati, ibratli hayot yo'li orqali jamiyat rivojiga o'z hissasini qo'shib yashayotgan nuroniy otaxon va onaxonlarni qo'llab-quvvatlash, ularga moddiy va ma'naviy ko'mak ko'rsatish orqali duolarini olish yuksak sharaf. Navoiy viloyati hokimligida O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash maqsadida Nuroniy jamg'armasi vasiylik kengashi qarori bilan mamlakatimizning iqtisodiyot, ishlab chiqarish, ilm-fan, madaniyat, ta'lim, sog'liqni saqlash va ko'p yillar davomida boshqa sohalarda halol va samarali mehnat qilgan nafaqa yoshidagi 38 nafar yurtdoshlarimizga mehnat faxriysi ko'krak nishoni tantanali ravishda topshirildi. Bugün bizning Navoiy viloyatini ana shunday bir ko'rkam zalida nuroniylarning bir baxti, quvonchi, hayotiga bir iz qoldiradigan ulug' bayram kuni ekan. Azizlar, bizning mana shunday ardoqlayotgan, qadrlayotgan avvalambor yurtboshimizga, yurtimiz rahbarlariga, viloyatimiz rahbarlariga men nuroniylar nomidan o'z tashakkurimni bildiraman. Yurtimiz farovonligi uchun, xalqimizni barcha sohalarda mana shunday dunyoda bir O'zbekistondek vatan borligini ko'rsatib qo'yadigan ulug' darajalarga yetishga biz ham ko'makdoshmiz. Bugun mamlakatimizda bo'layotgan hamma xayrli o'rilishlarni boshida bugun muhtaram yurtboshimiz turar ekanlar. U kishi aytayaptilar, hamma narsaga nuroniylarning madadi, nuroniylar fikrlari, shularni qilayotgan xizmatlariga katta e'tibor qaratyaptilar, qarorlar qabul qilyaptilar va mana shu jihatdan biz ham shu kechagi kundagi o'tmishdagi qancha totalitar tuzum davridagi qancha muammo mushkullardan eson-omon chiqib kelib bugun bir dorilomon, bir baxtli kunlarga, kengliklar berilgan davrga kelib yashayotganimiz uchun biz ham chin dildan qo'limizdan kelguncha labbay deb hamma ishlarni qilishga biz ham harakat qilyotgandik va qarangki, yana bizani hech kutmaganda yana rag'batlantirib, yana bizga mukofotlar beryaptilar. Keksalarga hurmat ko'rsatish, ularni e'zozlash azaliy qadriyat. Ularning o'rni oilada, jamiyatda alohida ahamiyatga ega. Chunki ular kelajak avlodni xalqimizning ko'p asrlik an'ana va urf-odatlar ruhida tarbiyalashda sarbon vazifasini o'taydi.